Kelagandek chaqiruvdilaringmi? Chiqinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Tinchmisizlar? Sog'lik yaxshimi, charchamayapsiz? Tinchmisizlar? Rahmat aka, rahmat. 350 metrga chaqirganmisizlar aka? Ko'chani boshiga chiqib qo'yinglar aka. U yog'iga avtobusda yetib olamiz a. Xudo xohlasa. Men sizlarni olib kelgani 3,5 kilometrdan keldim. Bizni ham tushunadigan odam bormi yo'qmi? Menga qara. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Charchamay. Uydagilar yaxshimi? Oyoq yaxshi bo'lib qoldimi? Gipsda yechib yuboribsiz a? Gipsda bo'lmagan oyoq. Nechinchi guruh nogiron edingiz? Nogiron emasman men. Nogiron bo'lmasang, it. Nimaga yandagi chaqirding yaqin oraga? Narigi mahallaga ham chaqirasan, muqara. Ha? Narigi bitga menga qara. Senlarni odam qilmasam men kim odam qiladi? Tarbiya bilan kim shug'ullanyapti senlarni? O'zim Ha? oling. Tush pastga hozir ay o'sha manzilinggacha, mana shu manzilinggacha. Surib borasanlar, sen ikkoving o'ynashyapsan men bilan. Yandekschilar o'yinchoqmi? Senlarni o'yinchoq qilaman men. Sindirib urib, chiqaraman, chiqaraman bu yoqda. Tush. Tush давай, surasanlar, давай. Sanga aytdim, u piyoda chiqib qo'yavering deb. Bu qayerdan bilaman asabiy sho'pirligini? Itar, itar, itar. Bularni shunaqa ручной lar tortib odam qilmasam Yandexda o'yin qiladiganlarda. Boshqa yo'l bilan odam qilib bo'lmaydi. Shunaqa odamlarga tashlab qo'yinglar, xo'pmi? Itar, jonivor, itar.